Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Erta tongdan turib jahon chempionati bahslariga moslashni boshlaymiz. Mundial oldidan o'rtoqlik o'yinlari turkumidan Kanada hamda O'zbekiston milliy jamoalari o'rtasidagi bahs Edmontonda 56 ming muxlisni o'z bag'riga sig'diradigan stadionda yomg'irli kunda, endi hozir oqshom tun aralash bo'lib ketgan, bizda tongda, ularda kechki paytda o'yin boshlanyapti. O'zbekiston terma jamoasi vakillari mundialni aynan mana shu uchrashuv bilan boshlashyapti desak, ozgina mubolag'a ishlatgan bo'lamiz-u, lekin o'zi tayyorgarlik e'tibori bilan to'g'riroq tushadi. Menimcha Ancelottini bilishadi, Montellani bilishadi, Fabio Cannavaro ular uchun ham yangi voqelik. Va qiziq tarzda joylashib olishgan bizning jamoamiz Chapdan yuguramiz, start olishmoqchi, birinchi hujumning o'zida nimadir tashkil etishmoqchi. Tushunarli, haligi Kolumbiya bilan ilk daqiqalarimizga ishora bo'lishi mumkin. Shunday boshlab olsak, lekin Misr bilan ruhiyat uchun yaxshi, mana bunday terilib olib ketdik yigitlar deb oldim. Kanada hayron. Tinchlikmi deyapti. Ketdi, boshlandi, darvozabonga to'p uzatib berildi va ehtimol shuning uchun ham Ne'matov asosiy tarkibda tushgandir, o'sha tomonga to'pni aniq yetkazib berish uchun. Mana bu faol, juda faol. Villarreal futbolchisi. Chempionlar Ligasida ham o'ynadi-yu. Shunaqa o'zi tarkib rang-barang, ya'ni ishlanyapti chog'i. Kanada terma jamoasining futbolchilari bir-biriga juda yaqin zich turishibdi. Shuning hisobidan to'pni olib chiqib ketish qiyin bo'lyapti. Chap qanotdan hujum. Oldingi chiziqqa ketdi va birga bir Eldor o'tib ketadimi? Eldor o'tib ketadi. Hisobni zarba. Eldor darvoza surilib ketdimi chap tomonga? Eldor. Lekin rasmiy o'yinlarda bunday vaziyatlardan foydalanish kerak. Himoyachi ham xato qilib berdi-da. Ha. Mana bu yerda to'pni to'xtatishda Eldor ozgina xato qildi, uzoqlashtirib yubordi, keyin himoyachi sirpanib ketdi, Eldor esa zarba to'g'ri bera olmadi. Zo'r bo'lardi. Boshda hisobni ochib olsak, Chempionlar Ligasi finalining davomi bo'lardi. 7-daqiqada urdi-yu unda. Biz o'ynab ketishdi, darvozabon to'pni qaytardi, yaxshi. Birinchi burchak zarbasi adashmasam va birinchi qutqaruv. Yaxshi o'ylagan edi. Pasan yomon emas edi. Eshtakio. Bu ham Portugaliya chempionati vakili adashmasam, Los Anjelesga o'tgan ekan, mayli. Uzatma amalga oshirildi, yuqorida jang va chiqardik. Abbos Fayzullayev kirishib ketdi, oston bu yerda kurashadi. Eldor ham, ammo birinchi to'p Kanadaniki. Yaxshi. Hamrobekov ancha sport formasini yaxshilab olib ketdi. Mana bu yerda o'ng qanot imkoniyati bor. Oston O'runov yaxshi pas. O'ngga hisob ochamiz. Eldor zarba. Voy, darvozabon to'pni qaytarmoqda. Hay. Vaqtida ulgurdi tepishga, to'g'ri, lekin himoyachilar ham juda tez yugurishdi, Bambito bo'lib. Zo'r rivojlandi mana bu qarshi hujumimiz. Sal o'ngga berib yuborishi ham mumkin ekan-a. Endi baribir forward tepadi-yu. Bunaqa variant ham bor edi. Lekin to'g'ri tepdi muhimi, boya birga biri bundan zo'rroq vaziyat edi. Balkim burchak zarbasidan gol urib qo'yarmiz. Eldorning o'zi ham bosh bilan yaxshi o'ynaydi. Fayzullayevdan uncha ko'tarilmadi to'p. Sayfiyev yutib chiqdi. Yaxshi imkoniyat. Eldor. Offside bor. Burchak zarbasimi? Yo'q. Offside. Eldor xavfli xabar ular uchun. Agar Kanadani ko'zi bilan qaraganimizda juda xavfli futbolchi bo'lib ko'rinyapti-da. Va 3 ta vaziyat yuzaga keltirishga ulgurdi Shomurodov. Turkiya chempionati to'purari. Rostdan maydon sirpanchiq ekan, baribir. Kanada bo'lmasin,
o'yindan sal oldin yoqqan yomg'ir ta'sir qiladi. Van Dijk bilan Shomurodov dueli juda qiziq. Van Dijk 34 yoshida barcha uchrashuvlarni 90 daqiqa o'tkazgan kamsonli futbolchilardan biriga aylandi-da. Voy, hujum. Shu joyda kerak emas. Zarba yo'llanadi. Noaniq. Abduvohid maksimal sakradi, tegmadi, bildi to'pni aniq ketayotganini. Kanada tezkor hujum bilan javob berdi. Va 0-0 hozircha. Ito. Ikki marta sirpanib ketdi. Shu joydagi xato. Yaxshi. Zo'r to'xtatdik. Bunisichi. Uzatma bo'ladi va yetib borish juda qiyin. Millar yomon tez yugurar ekan borku, u tomondan ham bu tomondan ham yetib kelyapti. Texnikasi ham yaxshi. Ko'rinib turibdi baribir Kanadada o'sha bir necha ancha sifatli futbolchilar jahon darajasida. Jismoniy baquvvat ham va David ham ikki qanotda o'ynayapti. Vaziyat taqozo qilsa o'ngga ham o'tib harakat qilayotganini ko'rib bo'larda. Bos, yaxshi Abbos. Oy. Mana bu yo'g'i toppa toza. Abduqodir Husanov va uning mashhur patkati. Shu joyda zo'r aldab o'tib ketdi. Kona. Buni ko'rib turib, albatta Abduqodir javob berish kerak edi. Bizga zamin yaratib berdi Sayfiyev, o'ng qanotga Abbos Fayzullayev, texnika bor. Oppa, yaxshi. Mana endi foul. Sariq kartochka. Ikkita sariqqa o'tirg'izdi. Abbos chiqa solib Millardan ko'ra ko'proq ish qilyapti qanotida. Darhol sezildi Fayzullayevning o'yinga qo'shilishi. O'zi zo'r ochildi endi o'sha tomonga, o'zini taklif qildi-yu. O'zi qiziq, o'sha tomondagilar faqat sariq olyapti shekilli. Millar ham hozir ham o'sha tomonda sariq bo'ldi va bizning ham ikkita sarig'imiz maydonning o'sha qismidagi futbolchilarimizga ko'rsatilgan edi. G'aniyev, Sayfiyev. Abbosning uzatmasi yuqoridan Gol! Ajoyib tarzda ochildi, zarba yo'lladi, darvozabon ham chiroyli seyv ijro etdi, tan olish kerak. Va mana bu yerda olib chiqdi. Bashaksheherdagi bog'lam ishladi deyishimiz mumkin. Uzatma ham zo'r. Offside bor deyildimi o'zi? Bor ekan. Bayroqcha ko'tarildi. Shuning uchun hushtak chalinibdi-da darhol. Lekin seyv baribir muxlislarga yoqdi. Birinchi raqamda Deyn Saint-Clair, darvozabon Maksim Kripeo o'rniga tushdi. Ikkinchi bo'limni boshlashdi kanadaliklar. Inter Miami darvozaboni, asosiy darvozaboni. Tezda harakat qilyapti. Voy, pas qilib berdi, kutilmaganda. Shuni to'xtatish kerak. Ta'qib qildi, Ashurmatov baribir xalaqit qildi. Ha, tepolmadi aniq. Uluvasi. Lekin kombinatsiyani Kanada yaxshi tashkil etdi, tan olish kerak. Markaz orqali. Rustamjon toza o'ynashga intildi oxirgacha, o'sha foul ishlatib qo'ymasdan. Sayfiyev va kelisha olmay qolishdi bu yerda kanadaliklar, ammo yana markazga yo'qotishdi. Yana ochilayotgan futbolchi bor. Bermaslik kerak. Afsus. Osoriya gol uryapmiz. Bu to'xtatgandek edik hujumni, negadir oxirgacha o'ynashmadi yigitlar va yaqin burchakka Ne'matov to'pni qabul qilib olmoqda. Ha, mezbonlar gol urib olishdi. Va bu endi bizning rejalarimizni o'zgartiradi. Ha, endi bitta-ikkita baribir o'zgarish qilsa kerak Fabio Cannavaro, jonlantirish uchun ham
Shu joyda xato ketdi Sayfiyev va bo'shliq paydo bo'lib qoldi. 3 ta markaziy himoyachimiz bor. Nasrullayev yetib kelmagan ekan. Endi o'sha hujumga chiqayotgan paytiga to'g'ri keldi-da. Yana harakat qildi Rustam Ashurmatov, lekin bu safar ulgura olmadi. Ana endi darvozabon qaytarsa bo'lardi, mayli. Ana endi imkoniyatlarimizdan yaxshiroq foydalansak yaxshi bo'lardi. Farroning yon daftarchasi ancha yozuvlar bilan to'lmoqda. Ishlaydigan tomonlar bor. Yana David Jonathan Yaxshi raqib bo'lib beryapti Kanada. bo'ldi. Mana bu pas Abduvohid joyida. Yaxshi o'ynadi mana bu yerda Azizbek Omonov. Yo'q. Lekin qarshi hujum bo'lishi mumkin. Yaxshi Abbos tep o'zing. O'yinda ham variant bor edi, Sayfiyev ochildi. To'g'ri qildi deb o'ylayman. Endi yana bir qadam, ikki qadam yaqinlashib tepsa zo'r edi-ku. Darvoqe aniqlik kiritib ketdi. Boya Sherzod Nasrishmidi bu o'zbekchami? Marsh dedi-da. Oldirdik va bu hozir qimmatga tushishi mumkinmi? Offside. Yo'qmi offside? Bor. Tezlikla to'p o'yinga kiritildi. Linesman o'ynab qo'yishga berdi-yu, offside bor edi. Offside bor ekanmi? Offside bo'lsin-u iloyo. Rosa nishonlab bo'lgandan keyin bekor bo'lishi qiziq bo'ladi. Promise David. Bungacha esa biz hujum tashkil etdik shekilli. Kanada darvozaboni yotibdi. Havo ham o'zgarib ketdimi takror lavhadan keyin? Bulut pastlagandek. Vaziyat bo'pti. Mana. Voy, ochiq turgan ekan. Omonov ko'rmabdi bor-ku Sayfiyevning ochiqligini. Voy. O'rozov. Har bir qarish uchun kurash bo'lib ketdi. Jaysonmada bu tomon Nelson, chap tomon va bo'shliq. Hop, darvozabon joyida. Yaxshi o'zi offside ham bor edi menimcha. Villarreal futbolchisi. Ne'matov qutqardi bu vaziyatda jamoamizni. Offside bor edimi? Ushlabdi. Offside bor. Gol urganda menimcha aralashardi. Olivsey. Mana bu Kanadaning havosidan. 3 daqiqagina qo'shildi. Ancha o'zgarishlar, payt pauza, keyin darvozabon jarohat olgan payt. Shu joyda bekor yo'qotdik to'pni va natijada imkoniyat. Wow. Sezildi bor-ku. Juda yomon joyda yo'qotdik Sherzod Esanov. Yaqindagina maydonga tushgan futbolchimiz. Mana shu Nelson ob-havo qilib berdi-da. Shu ob-havoni ham shu o'zgartirdi. Juda oson. Markazda to'p oldirish tan olish kerak. Bizga yaxshi dars bo'ldi. Juda nam havo O'zbekiston uchun deb aytayapti. Mana bu muxlis, lekin qisman to'g'ri aytayapti. Mana shu joydagi kurash, natijada to'p yo'qotilishi, to'g'ri ochilish. Ham to'g'ri o'ynash va zo'r o'ynashdi. Nelson Mandela gol uryapti. Tan olish kerak. Himoyamizni bu golda juda oson kesib o'tishdi.
Mana test kerakmidi bizga ham? Jiddiy test. Xuddi guruhimizdagidek bo'lyapti Davron. Birinchi mezbon bilan o'ynaymiz deyarli va undan keyin kuchliroq raqib bilan o'ynaymiz, u Kolumbiyadan keyin Portugaliya. Bu ham shunaqa bo'lyapti. Kanada bilan o'ynayapmiz mezbon va Gollandiya. Natija unday bo'lmasin, muhimi. Ha, ungacha natijaga qaramay turamiz. Ha. Natija rol o'ynamaydi. Kayfiyat yigitlarning o'zi agar Yana markazda to'p yo'qotilyapti. Yana Nelson uchib ketyapti. Hozir pas beradi. Yaxshi, Haytovur qaytarildi. Pushtechalik yuborsa ham bo'g'urardi. bu yana ruhiyatini ham ko'taryapti-da jamoani, texnika, muxlislik qilishni bilmaydi kanadaliklar. Mana hozir futbolchining undovi bilan uyg'otildi. Sinib o'tirishdi bor-ku. Bo'ldi, demak, uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. 2-0 hisobida Kanada g'alaba qozonmoqda. Ikkinchi taymni yaxshi o'tkazdi. Buni e'tirof etish kerak. Kanada ikkinchi bo'limda qo'shdi. Va birinchi bo'limdagi urmagan, foydalanilmagan vaziyatlarimiz qimmatga tushdi baribir. Nachora. Endi umid qilamiz, mana shu uchrashuv Fabio Cannavaro va shtabiga jiddiy bir saboq bo'ladi. Ko'p narsalarni ko'rib olishdi o'zi. Va xudo xolasa Nyu-Yorkda terma jamoamiz endi sal yanada kuchliroq o'yin ko'rsatadi. Bugun ham o'zi aslida birinchi bo'limni yomon boshladi. Xuddi Arsenal bilan PSJga o'xshadi. Hali birinchi bo'limda Arsenal yaxshi o'ynagandi, keyin baribir hujumkor jamoa ilib ketdi-ku o'yinni. Shunaqa. Ha, 0-1 paytida biz o'zgartira olmaganimizdan keyin hujumga yakuniy daqiqalarda tashlangan paytimizdan Kanada foydalanib ketdi. Mana shu endi aniq Davis bo'lsa kerak, boya adashdik. Xullas, Kanadada yetarli texnikali futbolchilar, ularni jahon chempionatida kuzatish qiziq bo'ladi. Kayfiyatni tushirmaymiz do'stlar, hammasi oldinda. Bu rasmiy uchrashuv emas. Bu o'yinda qancha ko'p kamchiligimiz ko'zga tashlansa bizga shunchalik foyda. Vaqt bor. 8-da Niderlandiyaga qarshi ikkinchi o'rtoqlik o'yini va undan u yog'iga jahon chempionati ham oson bo'lmaydi. Ha, bizni jiddiy sinovlar kutyapti. Yigitlar bugungi uchrashuvdan kerakli xulosalar chiqarishadi. Murabbiylar ba'zi korreksiya, ya'ni tahrirlash ishlarini olib borishadi va u yog'iga o'yin kuchayadi. Ha, Alfonso Davis. Chunki muxlis yugurib chiqdimi o'sha? Ha, usiz ham Kanada terma jamoamiz darvozasiga yana 2 ta gol oldi, chunki oldin ham bir marta uchrashganimizda 16-yil 2-1 hisobida Kanada yenggan edi. Va bizda ham Eldor Shomurodov o'shanda qanotda o'ynab gol urgan. Har holda bitta golga tortadigan vaziyatimiz bo'ldi Eldorning o'zida. O'shanda ham Eldor urgan ekan, qanotda o'ynab, Geynrixlar o'ynagan ekan, Jepar, Geynrix. Ha. Boshqa davr. Jahon chempionatining havosi, harorati menimcha boshlandi shu o'yin bilan. Harorat sal yuqoriroq bo'ladi-da, hamma tomonlama. Shu. Jang ham jiddiyroq bo'ladi. Yomg'ir ham bunchalik yog'masa kerak Meksikada. Mayli, ko'ramiz, kuzatamiz. Sinovlar jiddiy. Sekin-sekin yigitlar ko'nikib olishadi. Biz mana shu reportajimizni yakunlar ekanmiz. Ikki sharhlovchi Nyu-Yorkda ko'rishguncha deb qolamiz menimcha. Ha, bunaqa yomg'irdan keyin Nyu-Yorkka hamma o'ziga kelib olish kerak. Xo'p, Zo'r TV faoliyatini davom ettiradi jahon chempionatida. Boya aytib o'tganimdek, Niderlandiyaga qarshi uchrashuv ham jonli efirda namoyish etilishi rejalashtirilgan va mundial to'liq hajmda. Kuzatib boring.